Assalomu obunachilar, bugun sizlar bilan biza boy kambag'al videosini olamiz. Imron jo'ram bilan unda ketdik. Imron jo'ra, salomlashib qo'y. Assalomu alaykum. Do'stlar, jo'ram salomlashib qo'ydi. Unda kambag'al videosini boshladik. Sizlar bilan Amirbek Uzubi bo'ldik. O'zim Amirbek Amirbek. Ko'rsa Amirbek Uzubi deb qo'yibman. Hozir videoni yakaman, kameramiz o'tib bu. Boymi? Do'stlar, boy. Jo'ralar boy deyish. Shu topqilatib qo'yaylik eshigini. Tak tak tak. Nima kerak? Boymisan? Ha, Menga ish ber. Yaxshi. Nima Nasha tamammi? yeysan? Ovqatim to'lib ketibdi. Menga ish ber. Yaxshi. Ma bolta bering, daraxt chopib kelaman, bolam. Bolta? Hı. Yaxshi. Bolta emas. Bolta deyish. Turib turing, o'zim uyingizga kirsam bo'ladimi? Bo'ladi. Kiraver. Nabara dol siz jinnimisiz? Menda beraman, Siz menda. mana men bolta ana siz Ne? kilkakka chiqsiz. Jinnimisiz yo kilka ina bunda-ku bolta. Ozgina ketganmisiz? Mana bunda-ku. Men buni ko'rib diking. Ya, o'zim Ha, nima deb o'tiraversin. tursan sen? Nima deb turibman? Menga ish beryapman, ey. Hozir necha daraxt chopib keling. 60. Xo'p. Do'stlar, jo'ralar hozir daraxt chopib bo'lgandan keyin videoni yakaman. Do'stlar, 13 dona etib berdim. 14 dona etib berdim. Do'stlar, horib ketdim bor-ku. Endi nima qilamiz? Boydan so'raymiz. To'xta, hozir 14 boy aka. Ha, Iltimos, 10 tani 14 tani olmos beravering. Yo'q, o'zingizdan bilib beravering. Yaxshi. Ko'p etolmadim, 60 ta qilolmadim, horib ketdim. Mana 14 tona man. Yaxshi. Mana bu vajingiz. Yo'q, menda turaversin. Men yaxshi, halol ishlayman. Ne? Men mana bu yerda qo'yib qo'ydim. Yaxshi. Men kilkazmay qo'yib qo'ydim.